Assalomu alaykum hammaga. Biz navbatdagi ishimizni bitirib topshirdik. Bu ishimiz Shovot tumanida Podoev maktabining yonida Temur Malik ko'chasi 102 uyda bo'ldi. Bu uyimizga gazdan отопление o'tirib berdik. Bu o'zimiz bilan kelib bitirib topshirdik. Bu uyimiz batareyalar registrdan bo'ldi. 6x4 profildan 3 metr etib yasab berdik. Bu birinchi batareyamiz. Bu uyimizda общий 7 batareya qo'yildi. Котёл, samovar, buzg'anlari общий 10 точка bo'ldi. Bu dalanimiz ikkinchi batareya. Bu yine uchinchi batareyamiz. Oxirgi точка miz. Bu yine to'rtinchi batareyamiz. Bu uyimizni buzib o'tirdik. Yoridan o'zlarini qo'ldan kelgancha yaratib berdik. Qirqliqdan подача обратка si o'ttirgan ekan, registrator etib yasab berdik. To'rtinchi batareyamiz. Bu yine beshinchi batareyamiz. Bu yoqda mana oxirgi точка si oltinchi batareyamiz. Arayog'i shu oynani arayog'ida yana bir batareya bor. Bu yettinchi batareyamiz. Bu yere подача ni shunday etib chiqarib berdik. Обраткasini shu yerdan chiqarib uladik. Bu yoqda qurib batareyani o'zi ko'rinib turibdi. Bu uyimizga hammasi bo'lib 10 million 50 ming so'm pul chiqdi. Materiali, qo'l haqqisi hamma bittisi shuni ichida. Biri shunday 80lik degan котёл imiz qo'yildi. Bu котёл imiz ham o'zlarimiz bilan keldik. Morin ham samovar etib 76 ustini 100lik kiygizib o'tirib berganmiz. Котёл imiz ko'rinish. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Murojaat etaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat.